Iye, jiyan. Rostdan ham qishloqdagi Shahnoza opcham o'g'limisan? Onam bechora siz haqingizda rosa ko'p gapirardilar. Shu shaharda bir ukam bor, uni zavodlari bor. Agar ish so'rasang qilib beradi deb aytgandi. Kap katta yigit bo'lib qolibsan. Shu zavoddan bitta jiyanimga ish qilib bera olmasam, qanaqa tog'a bo'ldim? Zo'r ish qilib beraman. Yur. Oylik oldindan bera olmaysizmi? Oylikdan oldindan berish kerak. Квартплата m borda. Beraman, beraman. Yur, jiyan. Tres o'tak. Ish payti ham uxlaydimi? Sen kimsan menga baqiryapsan? Menejerman. Menejer. Man zavod xo'jayin jiyani bo'laman. Shahnoz opasini o'g'li bo'laman. Baqirish sanga. Nima bo'lyapti bu yerda? Tog'a, qaramaysizmi, ish boshqaruvchi ish paytida uxlab yotibdi bu yerda. Ya man hammasini nazorat qilyapman. Nima? Jiyan, молодец. San bo'lsa, bugundan boshlab ishda bo'shading. Yo'qol, ko'zim ko'rinma. Ha, bo'ldi. Voy, voy, qon. Sifatni oshiraylik, tog'a, sifatni. Shirin qiz, mana shu shirinlikda shirin ekansiz. Bugun men bilan uchrashuvga chiqasiz, tushundingizmi? Siz kimsiz? Men siz bilan uchrashuvga chiqaman. E, mani tanimadingizmi? Men zavodni direktorini jiyani bo'laman. Chiqasiz, tushundingizmi? Ey, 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 nima bo'lyapti bu yerda? Nima nomerimni berishim kerak sizga? E? Chalg'imaysiz. To'g'ri, chiroyli yigitman, lekin menga chalg'imang, ishni qiling. Jiyan. Молодец. Singlim, siz ertada ishga chiqib o'tirmang, uyingizda yuravering, xo'p? Boring, keting. Jiyan, qolganlarni ham nazorat qil. Bo'ldi. Ya aka, mani qo'limdan bunaqa ish kelmaydi. Qilasan, qo'rqma. Sifatli vaflilardan, shokoladlardan, pechenyelardan orqa eshikdan olib chiqarsam bitta fura olib ketadi. Yashirincha sotamiz, tog'am bilmasin. Man qilolmayman aka. Qilasan dedim. Ey, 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 nima bo'lyapti bu yerda? Siz bir ish bermagan, tog'a. Endi orqamdan kuzatib yuraverasizmi? E, ishlashga qo'yasizmi, yo'qmi, tog'ajon? Ko'rmaysizmi, mana mashinani orqa eshikdan narsalarni hammasini sotar ekan. Jiyan, san молодец san. San bola bugundan ishlamaysan, ishdan bo'shading san, tushundingmi? Man Shoshmading. Ha, bu ham ishdan bo'shasan. Zavodda ish qolmaydi-ku, kim ishlaydi? Man qayerdan bilaman, tog'a, siz kimlarni ishga olgansiz? Sen bu yoq bu yoqqa qarab olganmisiz o'zi? Mayli, mana bola mana bilan qolsang yaxshi bola ekan так. Ha, bo'pti, san qol lekin. Qilasan meni ishga qoldirdim. Qilmaysanmi? Tog'a, bu lekin Qilasan a? Bo'ldi, tog'a, yaxshi bola ekan, qilar ekan. Qilasan, tushundingmi? 7dan keyin avtobus keladi, u yoqqa. Fura keladi.